Jizzax viloyatining Forish tumanida fermer xo'jaligi raisi o'ziga tegishli 10 gektar yerni 60 million so'mga sotayotgan vaqtda davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Batafsil navbatdagi lavhamizda. Forish tumanida aniqlangan holatda Uxum qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi fermer xo'jaligi raisi 10 gektar suvli yer maydonidan foydalanmay, uni firibgarlik yo'li bilan sotib yubormoqchi bo'ldi. U joriy yilning 23 mart kuni mavsumiy dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi Baxmal tumanining Barlos qishlog'ida yashovchi fuqaroga 10 gektar yerning har bir gektari uchun 6 million so'mdan jami 60 million so'm bersa, evaziga yerdan foydalanish huquqini berishini aytgan. Kelishilgan pullarni kelishilgan joyda olayotgan vaqtida fermer xo'jaligi raisi davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Menga tegishli bo'lgan yerimni 60 million evaziga sotayotgan paytimda huquq-tartibot xodimlari borib qo'lga olindi. Shu qilgan ishimdan pushaymonman. Meni kechirishlaringizni so'rayman. Bunaqa ish qayta takrorlanmaydi. Shu o'rinda ta'kidlash kerak, fermer xo'jaliklariga yer maydonlari ma'lum maqsadda, ya'ni zarur ekinni ekib foydalanish, davlat rejasini bajarish, bu orqali xalq dasturxonini to'ldirish, o'zi va boshqa fuqarolarni ish bilan ta'minlash maqsadida beriladi. Ammo majburiyatlarini unutib qo'yib, noqonuniy daromad topish holatlari ham uchrab turibdi, afsuski. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.